Assalomu alaykum, meni ismim Xayrulloyev Shahboz. Samarqand shahrida tug'ilib, 6 yildan beri Yaponiyada yashab kelmoqdaman. 2019 yil Yaponiyaga, Tokio xalqaro universitetiga o'qish uchun kelganman va 2023 yil o'qishni bitirgandan keyin hozir Yaponiyada o'zimni kompaniyamni ochib, Yaponiyadagi logistika kompaniyalari uchun digitalizatsiya, raqamlashtirish va o'z traklarini boshqa kompaniyalar bilan, traklari bilan share qilish sistemasini hozir Yaponiyada hozir qurmoqdaman. 2023 yil sentyabr oyida o'qishni bitirib, Tokio xalqaro universitetini bakalavriatini o'qishini bitirib, Logistical degan kompaniyaga asos solganman va avvalambor Shibuya hokimiyati, Tokioni Shibuya degan hududining hokimiyati tarafidan berilgan grant asosida viza olib va shu yerda o'z kompaniyamni boshlaganman va 2 yil davomida hozir shu kompaniyamni yuritib kelmoqdaman. Yaponiyada ishlashni o'ziga yarasha qiyinchiliklari va yaxshi taraflari bor. Avvalambor yaxshi taraflariga keladigan bo'lsak, albatta yaponlar juda ishchan xalq va hozir o'z kompaniyamda yaponlar bilan ishlashda shuni sezdimki, yaponlar har doim o'z vaqtida keladigan xalq, o'z va'dalariga vafodor xalq va ular bilan ishlash ancha oson. Lekin shu tariqasida o'ziga yarasha qiyinchiliklari ham bor. Avvalambor chet ellik bo'lib Yaponiyada o'z biznesini boshlash bu juda qiyin, chunki biznes partnyorlar va boshqa odamlar sizga sal ishonchsizlik bilan avvalambor qaraydi, chunki o'z xalqiga ular biladi qanday ularda o'ylash sistemasi borligini va chet elliklarni o'ylash sistemasi ularga begona bo'lgani uchun boshida shunaqa salgina distansiya bor odamlar orasida, chet elliklar. Va undan tashqari, masalan, tashkiliy ishlarda Yaponiyada kompaniyani ochish, bank karta ochish kompaniya uchun o'ziga yarasha juda qiyinchiliklar bor. Masalan, O'zbekistonda kompaniya ochish bir kunda hal bo'ladigan bo'lsa, Yaponiyada 2 oy davomida hal bo'ladi. Bank karta ochish O'zbekistonda, masalan, juda oson bo'lsa, Yaponiyada bir oygacha vaqt talab etadi. Va agar yaxshi partnyorlar yoki biron kim tarafidan bankga tanishtiruv bo'lmasa, yangi ochilgan bizneslarga ko'p banklar umuman, masalan, банковский счёт ochib berishi juda qiyin bo'ladi. Lekin shuni aytmoqchimanki, tashkiliy ishlardan tashqari ham kundalik tarzda, masalan, biznes yuritish, налог to'lash va boshqa ko'p narsalarda hali juda Yaponiyada ham o'sishga joy bor va juda qiyinchiliklarga o'ziga yarasha bor deb ayta olaman. Avvalambor shuni aytish kerakki, Yaponiyaga kelmoqchi bo'lgan odamlar tushunishi kerakki, Yaponiya bu yaponlar xalqi va bu yerda ingliz tili, rus tili yo boshqa chet tillari deyarli ishlatilmaydi. Hattoki international bo'lgan kompaniyalar ham asosan yapon tilida ish yuritiladi. Shuning uchun birinchi navbatda Yaponiyada ishlash uchun yapon tilida gapirishni o'rganish, yapon tilini o'rganish zarur. Va ikkinchi sabab esa, ikkinchi maslahatim esa shuki, yapon xalqining mentaliteti va qanday usulda ish yuritishini avvalambor tushungan holatda Yaponiyaga ishlashni boshlash kerak. Chunki, masalan, Yaponiyada planlashtirish va uzoq muddatga plan tuzish juda yaponlar bu shu uzoq muddatga plan qilishi bilan juda mashhur va qaror qilish ham shunga yarasha juda uzoq vaqt talab etadi. O'zimni biznesimda shuni ham ayta olamanki, masalan, kompaniyalar bilan shartnoma tuzish asosan juda ko'p vaqt talab etadi va shu narsani tushungan holatda sabrli bo'lib, yapon xalqini biznes yuritish, ishlash madaniyatini ham hurmat qilgan holatda shuni ham har doim inobatga olish kerak deb o'ylayman.